Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun men judayam to'yimli, foydali va pishirilmaydigan shirinlik qilib ko'rsatmoqchiman. Ro'zador insonlarimiz uchun judayam foydali va to'yimli, to'q tutadi judayam. Tayyorlab ko'ringlar, judayam mazali chiqadi. Endi esa men ishlatgan narsalarim, ekranda ko'rib turgan narsalaring ketadi. 200 gram yumshoq tvorog savoldim idishimizga va 50 gram slivichni masla savolyapman va 1 choy qoshiqda limonni mana shunaqa po'stini qirg'ichdan chiqazib oldim. Buni ham xohishga qarab sorishingiz mumkin. Yoqtirsanglar solinglar, yoqtirmasanglar solmasligingiz ham mumkin. Mana shunday qilib mikser qilib oldim. Mikseri yo'qlar oddiy venchikda yoki vilkada ham aralashtirishingiz mumkin. Endi esa blenderimizga xohlagan pechenyelardan foydalanib solishingiz mumkin. Men mana shunaqa pechenyem bor edi, shundan foydalandim. Buni ham blender qilib mana shunaqa unga o'xshagan massa hosil bo'lish kerak va boyagi aralashtirilgan massamizga solamiz. Endi esa 2 osh qoshiqdagi saxirni pudrani ham solamiz. Va yong'oqlarimizni ham blenderga solib maydalab olamiz. Mana yong'oqlarni ham maydalab chiqdim. Endi yong'oqlarni ham savoldim. 2 osh qoshiqda yong'oq soldim maydalanganidan va yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana shunaqa massa hosil bo'lish kerak, yumshoqqina. Ya'ni qorishmalar yaxshi aralashish kerak. Va ustiga men shokoladni qirg'ichdan chiqazib oldim va maydalangan yong'og'imiz, kokosli strushka ishlatdim va shunaqa sharikchalardan foydalandim. Endi qo'limizga olib shunaqa dumaloq qilib chiqyapman. Va xohlagan shunaqa shokoladmi yoki yong'oq yoki strushka xohlaganimizga mana shunaqa qilib yumalatib chiqamiz. Tekizib olamiz. Endi esa mana kokos va strushkaga tekizib olyapman. Sizlar ham tayyorlab ko'ringlar, juda ham mazali chiqadi. Va to'q tutadi, bolajonlarimiz uchun ham juda ham foydali. Kanalimga obuna bo'linglar. Kelgusi videolarimda ko'rishguncha omon bo'linglar.